To'rt kunga mo'ljallangan bu tadbir Moskvada bu yil ikkinchi bora o'tkazilishi. Bundan oldin bu qadar keng miqyosda bo'lmagan edi. Torroq doirada aynan o'zbekistonliklar tashkil etgan. Uni ham asli kelib chiqishi o'zbekistonlik bo'lgan dizayner Fatima Orifjonova tashkillashtirmoqda bu bayramni. Bu yilgi tadbirni o'tgan yilgidan ko'ra kengroq va boyroq deyish mumkin. Maydon anchagina katta. Bunday tadbirlar o'zbekistonliklar uchun bir imkoniyatmi degan savolimiz bor, chunki bu yerda ko'proq o'z mahsulotlarini Moskvaga olib kelib sotish maqsadida tashrif buyurgan hunarmandlarni ko'proq uchratdik. Birinchi qatnashdingiz? Bu visitkaga birinchi qatnashdim. Bungacha mana shunday ko'rgazmalarda qatnashganmisiz o'zingizda nimalar? Bungacha shu O'zbekistondagi visitkalarga qatnashganman, keyin Vengriyada bir marta qatnashganman. Narxlari ham ishiga qarab, o'ziga qarab har xil. Sekin-sekin olishyapti, xudoga shukr. Deylik, bitta ko'rgazmada nechta asar sotiladi? Endi har xil. Qizig'ijolat qildim. 10 ta, 15 ta, yo'q, nimaga? 10 ta, 15 ta sotiladigan joyi bor. Har xil endi. Joyga qarab, sharoitga qarab. Endi albatta daromadli. Agar har kim o'zini ishini yurakdan qilsa, menimcha bu bee'tibor qoldirmaydi hech kimni. Mana shu hunarni ketidan xudoga shukr, men bolalarim hammasi uyli joyli, oilali. Shu bilan birga birinchi ochirada men doim rahmat deyman bizni birinchi prezidentimizga. Mana bu shogirdlar tayyorlaganimiz uchun bizga davlat pul bergan. Shogirdlar yetishtirganimiz uchun. Hozirgi prezidentimiz undan ham ziyod yo'l ochib berildi. Hozirgi vaqtda yana o'sha asosan davlatni qo'llab-quvvatlash orqasidan biz masalan chetlarga chiqib, o'zimiz ishlarimiz ko'rgazma qilib, shu bilan birga yana o'zimizga O'zbekistonga ko'proq chet eldan bo'lgan turistlarni o'zimizga jalb qilish, shu bilan birga o'zimizni mana shu hunarmand mahsulotlarimizni chetga sotish. Bu nimchalarni, deylik, kamzullarni chet elliklar qanchalik sotib oladi? Qanchalik sotib olishadi? Talab qanaqa? Talab juda yaxshi. Kiyishadimi, olishadimi? Albatta. Bizning ishimiz juda qadrlanadi. Asosan chet elda qo'l mehnati juda qadrlanadi. Shu bilan birga anchagina shogirdlar, mana shogirdim. Bu kishi Moskva shahridan o'zlari. O'zingiz Chemyotida? Unda. Bu kishi bultur bahorda borganlar Buxoroga, o'rganganlar. Mana hozirgi vaqtda hammanga yordam beryaptilar, ham tikyaptilar. O'zi bizga hammasi uydan chiqadi, bolalar ustida o'shlar qiladi, olib kelib bu yerda sotamiz. Yaxshi bo'lyapti. Yaxshi, rahmat. Yaxshi, hammasiga ma'qul bo'lyapti, hamma sotib olishyapti. Ilgari sotib olganlar ham yana sotib olyapti, hammasiga ma'qul. Yaxshi pishoqlari. Pichoqlaringizni dovrug'i butun Rossiyaga ketgan, Moskvadan tashqari ham xaridorlaringiz bor? Bor, bor. O'shunaqa boshlab chet elliklar ham olib ketishyapti. Ukrainadan, Latviya, Polshadan ko'p odamlar olib ketishyapti, hammasiga ma'qul. Ham ishlatiladi, ham sovg'aga, sovg'a bo'lib pichoqlar. Ularni yasashda qiyinchiliklar bo'lmayaptimi? Chunki O'zbekistonda chiroq tez-tez o'chib turadi. Yo'q, yo'q, bizda cho'chmaydigan liniyalar ham bor. O'shlarga ulangan, o'zi maxsus ash ishlab chiqaradigan kichik korxonalarga beriladigan liniyalar bor, ularda o'chmaydi chiroq. Shunda ishlaymiz, yaxshi, rahmat. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun BBC O'zbek xizmatining keyingi dasturlari, YouTube'dagi sahifalari, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini kuzatib boring. Sizlar bilan Moskvadan men Sohiba Hayot bo'ldim. Salomat bo'ling.